Qoraqalpog'iston ahliga Vabshi Kotti yangili Alp Motors oilasi yana bittaga ko'paydi. Qoraqalpog'iston Beruniy 4 kor 50 qalada yana bitta filialimiz ochilgan. Qoraqalpog'iston ahli bemalol o'sha joyga borib turib, filialimizda arzon narxlarda xarid qilsalar bo'ladi, benzinli modellarda. Hozir biz Qo'qon shahridagi Alp Motors zavodiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda hozir ish jarayonini sizlarga qisqacha ko'rsatib o'taman. Sifatni haqiqiy namoyondasini mana shu yerda ko'rishingizlar mumkin. Svarkasi, liniya yo'llarini hozirlarga xitoyliklar va xitoyliklarning o'zi bilan gaplashgan holatda sifatini tushuntirib beramiz. Bu yerda faqat Xitoy emas, Yaponiya zapchaslari ham ishlatiladi. Porsche'lariga Yaponiya zapchaslari qo'yilgan. Motorlarni hozir ochib, yig'ilish jarayonini ko'ramiz. Bitta like, kommentariya sizlarga ham yetadigan umiddamiz, mehnatimizni qo'llagan holatda. Qani ketdik. Motorola ramasini ustida ikkitadan svarch ishlayapti. Bu sifat ko'tarilishiga juda ham katta yordam beradi. Bitta ko'rib e'tibor beringlar. Motorola ramasini o'ziga 1 soat, 1.5 soatdan oshiq vaqt davomida ustalarimiz ish olib borishadi. Hozir bu yoqdagi svarka jarayonini ham ko'rsatib o'tamiz. Ozgina qattiqroq gapirishimga to'g'ri keladi. Nimaga desam, bu angarni ichi juda ham sovuq. Tayyor bo'lgan mahsulotlarni shu yerda o'zi test qilib, keyin tashqariga olib chiqishadi. Ungacha Xitoylik nazoratchilar ko'rmaganicha bu yerdan chiqib ketmaydi. Xitoylik nazoratchilar o'zi yig'ilgan apparatlarni tekshirib olishyapti va arqam svarka jarayonlari davom etyapti. Ko'ringlar, oxirgacha mana bitta Motorola ramasi ustiri ustalar akalarimiz ishni olib borishmoqda. Juda ham qizg'in davom etyapti. Hozirlarga bitta aylanib bu yerdan aylanib chiqamiz va yig'ish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Biz hozir svarka jarayonidan chiqib turib, painting, ya'ni kraska jarayoniga o'tdik. Ko'rishingizlar mumkin, hozir suxoy ramani mokri rangga bo'yash jarayoni ketyapti. Ochiq havoda juda ham sifatli kraskalar, menimcha germanskiy kraskalar ishlatiladi, bleski ham shunga yarasha baquvvat bo'ladi. Ramani ovozi eshitilyaptimi? Bu sumkani dalolati juda ham baquvvatligini bildirib turib turaman. Hozir sizlarga pechkalarni va sushilkalarni ko'rsatib o'tamiz. Pechkaning ichki holati mana necha soat pishadi ekan bu? 5-6 ramani bitta olganda pechkamiz olar ekan 1 soat 50 minutda pishib tayyor bo'lar ekan. Ranglarni, bleklarga ham bitta alohida e'tibor berasizlar. Lovullab turibdi. Ramani o'zini 10 minutda sep tugatishar ekan 1 soat davomida quriyur ekan. Hozir ichkarida yig'ishni ko'rsatamiz. Ostlar bilan yig'ish jarayoni, ya'ni konverda ko'rib turibsiz. Sep chiqarilgandan keyin quruq ramni boshidan oxirgacha borguncha to'liq tayyor holatga kelar ekan. Mana o'zi yarmidan motor, antifrizni bajoy, hamma elektronik joylarni qo'yib chiqishmoqda. Bu yerdan tashqari Alp Motors'da eng asosiy narsa, ya'ni zavodlarni ko'tarib beradigan narsa bu servis hisoblanadi. Servis bo'lmasa klient unchalik ishonch bildirmaydi. Ishonch bildirish uchun kompaniyada servis bo'lish kerak. Shuning uchun mana bunaqa misol uchun buni xarid qilgan klientimiz zovurga tushib ketgan, zovurni buni qaytib olib kelishganda zavodni o'zi ta'mirlab bermoqdamiz. Buni yana ta'mirlab 100% yuradigan holatga kelib, o'z egasiga, ya'ni o'sha kelet eski klientga topshiramiz. Yaxshi, o'zlariga hech nima qilmagan. Mana misol uchun videosi ham bor. Bitta ko'rsatib o'tinglar, yoki oldingi holati doim poslay. Mana shu holatda bo'lgan. Hozir ustalarimiz tomonidan yangi vilka, yangi radiatorlar qo'yib, eng optimal narxlarda, xudo xolasa, oxirgi narxlarda arzon chiqarib beramiz. Ko'pi Alp Motors'dan xarid qilgan klient ko'chada sarson bo'lib yurmasin degan holatda servis ishlarini ham qilib bermoqdamiz. Oldilariga ko'rishimiz mumkin, antifrizli suvlarni ham quyib chiqarishmoqda mana ko'ring. Oxiriga chiqqanda o'zi motorlarimiz tayyor bo'ladi, yig'ish jarayonidan o'tadi. Shun bilan test qilib, tayyor sotuv holatiga tushib ketadi. Hozir tashqarini ko'rsatib o'tamiz. Zavod bo'lsa shunaqa bo'lsin-da, assortiment ko'rib turib bosh yaynalib qoladi. 8 xilgacha hozir modellarimiz chiqqan. Bitta aylantirib ko'rsatib o'ring. Necha xil model hammasidan bor. 300 kilolikdan 4 tonnaligacha. Eng optimal narxlarda hamma filialimizdan topishingiz mumkin. Hozir biz zavodda videoni tugatmoqdamiz. Qanaqa narxlar yo bo'lmasam sizlarga istalgan ma'lumot kerak bo'lsa, kommentariyada nomerlarni qoldiramiz. Bemalol oxirgi optimal narxlarda aloqaga chiqib turib, xarid qilishingiz mumkin. Va yana bitta qaytaraman, Qoraqalpog'istonda ham filialimiz ochilgan. Beruniy 4 kor 50 qalada ham yangi filialimiz ochilgan. Past nomerlarni qoldiramiz. Hamma viloyatda deyarli filiallarimiz bor. Pastda call center nomerlarimizni qoldiramiz. Oxirgi optimal narxlarda zavoddan turib ko'rib turibsizlar, Alp Motors.
doim birga qoling. Hammaga rahmat.